Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Maxining'de Cobalt avtomobili. Bu Cobalt'ni ham polniy salon qilib berdik. Hop, mana salonini ko'ringlar. Ruli, obshivkalarini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Polniy salon matviyaga print qilindi. Bashchastlari, qolgan joylari ham go'ja qilib berildi obshivkasiga. Choklo tushirib, cho'tki chiqdi bu ham. Endi mana sideniyasi. O'zini Cobalt zavodskoy sideniyasiga chexol tikib berdi. O'rtasini material, chetini kojinli qilib, choklo tushirib. Dizayni juda ham chiroyli chiqdi bu sideniyamizni. Sideniyaga gap yo'q. Komplektda bar usti ham bo'ldi. Buni rulini ham ko'rsatib o'tamiz. O'zini zavodskoy ruliga koja tikdik. Perforatsiya, bu yoq silu koja qilib, akoprint qilindi i ruliga knopka qo'yildi. O'zini zavodskoy mikrofoniga knopka ishlaydi. Hamma knopkasi. Bu yoq tomoni cruise controlga ishlaydi. Mana bunga signal qo'yardik. Bu yoq cruise control bo'lib ishlaydi polni. O'rtada ham signal bor. Mana bu chastlari matviyaga print bo'ldi. Skorsdan oldi. Cho'tki chiqdi bu Cobalt'imiz ham. Orqa sidenlarini ham ko'rsatib o'taman. Orqa sidenlari ham cho'tki chiqqan bu mashinamizdan. Hop, mana birinchi orqa obshivkasi. Obshivkadagi kojasi. Akoprint joyi. Mana o'zini zavodskoy sidenasi. Orqa sidenalariga ham chexolni mana dodasi mashina bo'ladi. Cho'tki chiqdi. O'rtasiga podlokotnik qo'yib berdik stakanchiklari bilan. Juda ham zo'r chiqdi bu mashinamizni. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Plus bu mashinaning orqasiga tonirovka urilgan. Ichkaridan ko'rinmoqda. Yangi mashina laminatsiyalar qilindi. Mana tonirovkasi tashqaridan ko'rinishi. Beton bo'lib turibdi. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilib olasizlar. Cho'tki qilib qilib beramiz. Max Tuning bizdan kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar.